Qani bitta съёмка, ey, do'stlar. Oho, hozir. Kapkil qo'yibmiz. Mana Ha, mana kapkul. Mana. Ikkita kapkul. Akmalbek, привет. Qorong'i bilan suv quyib qo'y. Ular xafa bo'lish yo'q. Mana. Mana shu Abror qildi o'zi hamma narsani. To'g'ri aytasan. Qilar edi. Rahbarni vaqti bor ekanda. Men aytdim men, otamjonlar bo'lsin deb. To'g'ri, to'g'ri. Lekin bo'lalarimni olib keldim men. Ha, bo'lalar hisoblanadi. Ikkita bola mashinada yonma-yon ekan. Bizni bola mayda kal bo'lib yotibdi mana. O, ana qo'shiqda. Jo'rabosh qo'yib qo'ydim, ha. Shabada zo'r yurdi. Endi yurdi. Rahmi keldi Xudodan. Ablar seni poylayaptilar. Ashi bosdimi ola? Ha.